Assalomu alaykum munqavs obunachilari. Bugungi obyektimiz Sergeli tumani Xonobod mahallasida joylashgan 3-7 sotikka tushgan chiroyli hovlimiz. Hovli 3-7 sotikdan iborat. 5 ta xona, kuxna bilan 6 ta xona. Ichkarida bitta sanuzel bor, tashqarida bitta letni tualet bor, agarod bor, bu yerda mana podval. Yo'q, mana mashina qo'yishga joy bor, tapchangi ham joy bor. Hovlisi kengini. Ana endi uyi ichi bilan sizlarni tanishtirib o'taman, marhamat. Bu kuxna. Kuxna juda ham keng, katta va kuxnaning mebellari bilan sotilyapti bu uy. Ana endi zal. Bu kichkina zal. Orqada yana bitta zalimiz bor. Koridorli kengina. Mana uyda mana 3ta spalni zal joylashgan. Spalnilardan tanishtirib o'tamiz. Bu sanuzel mana. Eslatib o'taman, xonali cho'pli pol plus registr bor. Bu spalnidan orqa balkonga o'x bor, eshik bor. Bu bitta mana spalnimiz. Bitta spalni bor. Bu bitta mana zal. Zal. Xohlagan odam xohlasa spalni qoladi, xohlasa zal qoladi. Koridorlar mana keng. Ikkita zal, 3ta spalni. Yaxta bitta sanuzel, kuxna, obshi 6ta xona. Eslatib o'tamiz, hovlimiz Sergeli tumani, Xonobod mahallasida joylashgan 3-7 sotikli hovli. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqaveringlar. Sog' bo'linglar.